Azhem Azzam Khan degan profildan yo al hazar desa bo'ladimi deyaptilar. Yo al hazar bu tasavvuf ulamolari, ruhiy tarbiya peshvolari, ustozlar bunga o'xshagan ko'p narsalarda oddiy xalqni Allohni zikr qilish, og'zidan har xil yomon gaplar chiqish o'rniga ya'ni ruhiy holatni esga tushiradigan, oxiratni eslatib turadigan zikrga aloqador bo'lgan narsalarni lug'atlarda ko'p ishlattirishgan. Shulardan bittasi yo al hazar. Yo al hazar degani, ya'ni yo Alloh, yo Alloh bu narsadan bizni asra degan ma'nosi bor. Tagida shu gap bor. Hazar degani bundan, ya'ni hazir bo'lish, hazar qilish ma'nosida tagida shunga o'xshagan narsa bor. Albatta bo'ladi inshaalloh. Mana shu ma'noda qilsa. يا رب العباد وانتشت روحي.